Respublikasi Prezidentining 2019-yil 7-iyuldagi 43-54 sonli O'zbekiston Respublikasi aholisiga axborot kutubxona markazini takomillashtirish to'g'risidagi qarori yuzasidan 186 ta kutubxona markazlari respublikamiz bo'yicha tashkil etildi. Toshkent shahar Uchtepa tumani axborot kutubxona markazi mana shular jumlasidan. Bizning kutubxonamiz 500 kvadrat metrdan tashkil topgan va xizmat ko'rsatish bo'limlari esa 350 kvadrat metrdan tashkil etadi. 2020-yildan buyon kutubxonamizda kitobxonlar uchun kitob javonlari, ya'ni stilaj kompyuterlarga mablag' yo'qligi tufayli sotib olinmagan edi. Balansdan balansga o'tkazilgan, avval foydalanilgan jihozlar bilan ishlab kelinayotgan edi. 2025-yili tanlovda ishtirok etib, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi fuqarolik jamiyati institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi talablarini boshqarish bo'yicha komissiyasi tomonidan Toshkent shahar Sog'lom ona va bola, ayollar, yoshlarni qo'llab-quvvatlash markaziga ajratilgan Mutolaa ilm baxt kaliti granti doirasida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi fuqarolik jamiyati institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondining Toshkent shahar bo'linmasi orqali 100 million so'm pul ajratildi. Ushbu ajratilgan mablag'ga kitobxonlar uchun 40 ta stilaj va 6 ta monoblok xarid qilindi. Sharoit yaxshilanganligi tufayli kitobxonlarimiz soni ham orta boshlayapti. Yuqorida sanab o'tilgan tashkilotlarga Uchtepa tumani kutubxona rahbariyati va xodimlari o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.